Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, chorva ishqibozlari, buqa ishqibozlari. Mana bugun 31-may, haftaning murodbaxsh chorshanba kuni, hammangizga kun xayrli bo'lsin. Biz sizlarga Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Optimchilar qishlog'i Saroy qishlog'idan Abdurobjon akamizning xonadoniga kelganmiz. Bu yerda sotiladigan yosh buqalarimiz kelgan, mana bir-biridan sifat a'lo darajada. Bugün bu kadar. Şunların ahnavalarını yaratıp veriyoruz. Elbette like'ı basıp kollayıp, kuvvetlayıp durun. Kanalımızda mehmon sıfatla kuzatırken bu seyiz. Oyun terapiyizde abone olun. Ya ki podpisasla degen knopkalar var. Şunları da bir madde basıp kongulakçalar çalıp koysayız. Biz kırtıp aritken videolar size birinçilerden SMS tarzda yetip aradı. Abdurobjon ukamız bugün bir-biriden zor. Sıfat derecesi alo derecedeki bu kaçalarda alıp gelin. Ha, karayın. Ko'zing quvnaydi-yu ko'rib. Shved oqtumshuq so'raganlarga yoshlari 8 oylik atrofida. Cho'rni piyostra so'raganlarga bunisi 7 oylik. Buqalar tanlash imkoniyati sizdan. Ana sifat qarang, sifatda. Polvondan ekan. Oyoqlariga e'tibor berib qo'ying, oyoqlariga. Holatlari zo'r. Yedi ishdi sog'liqlariga bir hafta garantiyasi bor. Mana yuzlari ham tiniq, sog'lom buqachalar. Shved ishqibozlari, mana shved. Birinchi shveddan ko'rsatamiz bo'lmasa. Jonivorni qarang, mana. Ikkalasi ham bir-biridan o'tadigan buqachalar ekan. Hozir metrda o'lchab ko'rsatib qo'yamiz. Ek boylariga keladigan bo'lsak, ana. Biri 10. Biri 10. Cho'rni piyostranikini buni ham o'lchab qo'yamiz. Hurmatli obunachilar, yana qaysi birini o'lchash kerak bo'lsa, bemalol aytib qo'ysangiz, o'lchab berilaveradi mana. Biri 7, 6 deyik. Hani biri 5 ham deyik. Hani biri 5 yuqoriroq holatidagi buqachalar. Ikkalasiga bitta narx aytamiz. Ikkalasi ana bu cho'rni piyostra bilan shvetimizga 15 million 500 jupiga bitta narx aytamiz. Agar yakka-yakka olaman desangiz, alohida-alohidaga boshqa narx bo'ladi. Abdurobjon ukamiz bilan gaplashib olaveradi mana. Shved sal qimmatroq holatda. Narxlarni bemalol jup-jup olgan odam, xudo xolasa barakasini topadigan holatda 15 million 500 kelishtirib beriladi. Dastlabki masalasiga keladigan bo'lsak, vodiy bo'ylab bir dona olsangiz ham dastlabkasi ichida, ana shu 15 million 500 ichida kami bor. Toshkentgacha 2 yoki undan ko'p olsangiz, dastlabkasi ichida qilib beriladi. Navbatdagi buqachalarimiz mana 8 oylik fermadan chiqqan, yaxshi sifati, qoni toza buqachalardan. Ikkalasi ham bir-biridan o'tadigan ana. Polvonliklari ham polvon. Bo'ylari 1.10. Yoni berida. Mana oyoqlariga e'tibor berib qo'ying, oyoqlari holatlari zo'r. Eng asosiysi o'sidigan katta bo'ladigan variantidan. Shvozlarga tavsiya qilib ketamiz. Ikkalasi ham yaxshi buqa bo'ladi. Oyoqlarini qarang. Ikkalasiga bitta narx aytamiz, 14 million 800. Kami bor. 15 million ham narxbas, 14 million 800. Kami bor. Yana savdolashib, telefonda gaplashib olinaveradi. Abdurobjon ukamiz aytganiga sotgani yo'q. Kamini qilib beryapti, shuning uchun savdolashib, tortishib olaverasiz. To'rtalasini bir joyga yoki oltalasini bir joyga olaman deganlarga boshqacha narx bo'ladi. Bemalol aloqa qilsangiz ishingiz bitaveradi. 94lik kodi bilan
206 38 28 rakamları aloqa açıq oras. Kiçkin toylar sonra gelirge. Ana. Manası 5 oylik. Çörünü pöstüre. Ana. Bu bu kaçağımız 3 oylik. İkalasiyem sıfat derecesi yukarı bugün bu kaçalar ana. Canavarlara qarang. Olib faqat maza qilishga boqidigan. Kichkin to'ylarda mana narigi kichkin to'yda shoqali qatmagan mana. Sut emdidan chiqqan bemalol o't, yem yeyapti, ko'k o't yeyapti. Olib bemalol boqaverasiz. Ko'pchilik aytishi mumkin, masalan, sut emdi buzuq bo'lsa qiynalib qolmaymizmi yo'q. Bemalol olib boqaveras. O'tdi, yemdi, yeyapti. Pullariga keladigan bo'lsak, ikkalasiga 11 million 500 kelishtirib beriladi. 11 million 500 holatlari yaxshi ekan ikkalasining. Olani olgani maza qilib boqatdi. Adresi qaytarib o'tib ketamiz. Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'i. Uzoq yaqindan telefonlashib kelaverasiz. Mabodo aytilmay qolgan ma'lumotlar bo'lsa, aloqa chiqqaningizda yana yetkazib berilaveradi. Bo'ylarini o'lchab qo'yamiz. Bo'ylari mana 1 metr sal xiyol pastroq. Kichkin to'y ham yaxshi narsa ekan. Kichkin to'yda mana taxmin aytib ketaveramiz. Bo'ylari 1 metrdan ozgina pastroq u ham. 95 tepa. Ana. Hammasini olganga xudo xolasa yo'lda qilib chiroyli qilib narxlar aytiladi. Hurmatli obunachilar, mana shuning bilan bugungi videolarga yakun yasadik. Xato va kamchiliklar uchun oldindan uzr so'rab qolamiz. Bu qolar tavsiya qilib qolamiz. Aytgan narxdan kami bor, kelishtirib beriladi. Hamma chorvasiga Allohim baraka bersin. Topganingiz faqat yaxshi kunlarga, to'ylarga bersin. O'tgan safar chiqargan muqochalarimiz ham 2 soatda sotilib ketdi. Bemalol aloqa chiqavering, duo qilsa davom bor.